Assalomu alaykum do'stlar. 2025-yil 26-mart sanasida oblonka ishlari ketyapti. Giloslar ko'rishlaring mumkin. Sweet Ariana. 8 xil, 9 xil navlarni ulaganmiz. Sweet Lawrence, Mimba, Carmen hammasini ulaganmiz do'stlar. Holatda kuzga tayyor bo'ladigan ko'chatimiz ko'rishlaring mumkin. Mana payvand bo'lganini olib, mana yonidan qora gilos, vishnada. Mana buni olib qo'yamiz mana. Mana xudo xohlasa kuzga tayyor. Ustidan свежий ko'chirib beramiz. Заказ olishni boshladik, xudo xohlasa. Ko'rishlaring mumkin, chiroyli qilib mana holati. Ushlashlari yaxshi, xudo xohlasa. Do'stlar, mana gilosimiz o'tgan nimada ulangan, gullayapti mana payvand bo'lgan joyidan. Mana gullab ochilibdi mana. Sotiladigan ko'chatida ko'z mana hali. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana сортовой gilos mana bunaqa bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, holatiga baho beramiz. Uni ko'ringlar mana. Ular do'stlar Mimba mana. Mimbani ko'ringlar mana. Mana Mimba sorti. Ushlashlari inshaalloh zo'r. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Kuzda xudo xohlasa ustidan ko'chirib beramiz. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Mehnatlar yoqqa bo'lsa, bitta layk bosib qo'yamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.